Bugun gap qatta? Zo'r joyda. Faqat xarajat qilib olishimiz kerak. Xarajatni mani do'konimdan qilaylik. Do'koningizda hamma narsa bormish qilib. Bilasiz, gap maniki. Chiroyli bo'lishi kerak. Hamma narsa bor. Kelinglar, unda hammamiz birga xarajat qilaylik. Qayerga keldik? Xarajatni olinglar. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Oying qayerda o'g'lim? Uyda? Chaqir. Xo'p. Juda tanish uyda. Ko'zimizni yog' bosib o'rtoqlar. Bir yil oldin janozaga kelgan joyimizni eslolmayapmizmi? G'alati emasmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Alaykum assalom. Kelin, yaxshimisiz? Rahmat. Uzr, ogohlantirmay kelaverdik. Bugun gapimiz edi. Shu desangiz. Va rahmatli do'stimiz Farhodni gali edi. Ha, bolalar? Ha, Ko'rdik. Yaxshi qilibsizlar. Xush kelibsizlar. Abdulloh kuyov o'g'lim. Katta bola bo'lib qolibsan-u, ha? Ha. Biz bilan ulfat bo'lasanmi? Biz 12 ta ulfatmiz. Bir oyda bitta gap bo'ladi. Seni galing 11-oy, noyabrda. Mana bu pul 2200 dollar. Bu seni gapingni puli. Ma. Oh. Biz ulfatlarmiz, a? Abdulloh adang rahmatlining har gapni oxirida aytadigan bir gapi bo'lardi. O'zimiz o'lsak ham Do'stligimiz o'lmasin. O'zimiz o'lsak ham do'stligimiz o'lmasin. O'zimiz o'lsak ham Do'stligimiz o'lmasin. O'zimiz o'lsak ham Do'stligimiz o'lmasin.